Farg'onaliklar, hushyorlikni oshiramiz. Mana shu endi Damaschi insof bersin-u, lekin iflos ishini qilib yuribdi ekan. Uni ko'ringlarda, torpedasidan ham ko'rinib turibdi. Videoga olib tashlayapti ekan, hushyor bo'linglar. Число sigacha, soatigacha ko'rsatib beraman, lekin yaxshi qilmayapsan-u, noinsof. Shu harom pul sanga kerak bo'lsa, kelib so'rasang beriladi-da. 800 nechi pul ham shtraf keldi-da. Bu пидарас ni maksimal tarqatib yuboringlar, akalar. Iltimos. Ko'pchilikka jabr qilyapti. Mana hozir ko'rsataman. Mana shu hozir mana shu Nexia 2 ni olib tashlab yuboribdi, noinsof. Iloji boricha buni maksimal tarqatib yuboraylik, akalar. Ukalar, iltimos. Mana shu yerda bir iloji bo'lsa kamera topib turib, nomerini ham topish kerak bunaqa ifloslarni. Bergan, olgan puling harom bo'lsin.